Qadrli do'stlar, bilasizmi? Datada birinchi marta bunday hodisa bo'lishi. Bizda 10 kunlik Siz shu 10 kun davomida Data o'quv markazimizga tashrif buyuring va kurslarimizdan birga yoziling. 1-avgust kuni tasodifiy 3 ta g'olibimizni aniqlaymiz. G'oliblarimiz noutbuk, smartfon va Data o'quv markazida 3 oylik bepul ta'limni yutib olishlari mumkin. G'oliblar faqat shu 10 kun ichida kurslarimizga ro'yxatdan o'tgan o'quvchilar orasidan aniqlanadi. Imkoniyatdan foydalaning. Sizning bu galgi g'alabangiz Datadan boshlanadi.